Orqa eshikdan kiradi, hech kim yo'q paytida orqa eshikdan sekin kiryapti. Mana, yoqqa bu yoqqa alang jalang qilib qarayapti. Xo'p, hech kim yo'q ekan deyapti, tars etib бензопила ni ko'tardi, olib chiqib ketdi. Shaxsan men o'zim даже 5 yil oldin ham bunaqa arzon narxda na косилка, na бензопила eshitmaganman. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, batafsil tushuntirib o'tiraman. Navbatdagi aksiyamiz косилка larimiz. Bu косилка larimizni to'rt xil modeli bor: Baykel, Uragan, Vanzero hamda Kuban. Bu косилка larimiz ichidan chiqadigan narsalari: uch xil насадка si bor, uchtalik pichog'i qalin o'tlarga mo'ljallangan hamda beda, sholi, bug'doy o'rish uchun 40 talik алмазный diskasi hamda uyda oldida o'sgan ajriq, maysalarni o'rishga жилка li насадка si ham bor. Qo'shimchasiga o'zini qo'shimcha stateri bilan. Bu косилка larimiz arzonchi косилка lar turiga kirmaydi. Bu косилка larimizga maxsus 3 oylik servis kafolat ham beramiz. Bu косилка mizni narxi atiga 399 ming so'm. Bunaqa narxga косилка siz ham eshitmagan bo'lsangiz, bitta layk bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Yana bir mahsulotimiz бензопила. Bu бензопила miz hozirgi kunda sezoni bo'lganligi sababli aksiyaga umuman muhtoj emas. Aksiyasiz ham savdosi anchagina yaxshi, lekin obunachilarimiz maza qilishi uchun бензопила mizni ham aksiyaga qo'yib qo'ydik. Bu бензопила miz 52 gilza поршень li bo'ladi. Цеп, полотно si 32 talik цеп hamda 32 talik полотно bo'ladi. E'tibor bersanglar, полотно si anchagina широкий полотно bo'ladi, узкий полотно emas. Bu бензопила mizga ham maxsus 3 oylik servis kafolati mavjud. Buning ichidan o'zidan chiqadigan narsalari, ключ puluch hamma yo'g'i o'zida qo'shimcha bo'ladi hamda o'zini цеп i ham anchagina baquvvat bo'ladi. Bu бензопила mizni Polvon Guliston do'konimizdan atiga 338 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Bunaqa narxlarni, bilaman, siz ham 100% eshitmagansiz. Shuning uchun bitta layk bosib qo'ying hamda do'stlarga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bizdagi mahsulotlarimizni aynan Baraka bozor, ya'ni Guliston shahar, Baraka bozor, Polvon Guliston do'konimizdan xarid qilishingiz mumkin. Yana bizda undan tashqari O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz ham mavjud. Albatta, mijozlar bilan kelishilgan holatda. Yana ham to'liqroq ma'lumot olishni xohlasanglar, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Barchalarni Polvon Guliston do'konimizda kutib qolamiz.